Aslan, qanaqa qo'shiq klip oldi endi o'g'lingiz? Yangi qo'shiq xudolik klip oldi, aytib berishimiz mumkin. Ta bo'lsin-chi. Boshim tegdi ish darvozasi yopilganda. Oson kechdi bizdan zo'ri topilganda. Yuz o'girib ketaring siz bemalol. Kambag'alning oyog'idan chopilganda. Kim quyoshga boqar edi oy turganda. Kambag'alga yo'l bo'lsa boy turganda. Sigara sotib oldim. Kim quyoshga boqar edi?